Issiqqina, qalingina, katta kichkina размер kiyadigan клиент, ichi ham issiqda buni, qizlar. Katta kichkina размер kiyadigan klientlarimiz uchun mana shunaqa pijamalarimizni olib kelib qo'yganmiz, qizlar. Mana bunaqa variantlarimiz bor, oversize bularimiz, lekin bemalol katta размер kiyadigan klientlarimiz ham kiyishsa bo'ladi. 60gacha ham to'g'ri keladi deyaptilar hozir. И mana bunimiz ham, bu kapalakchali ekan, qizlar, mana buni сердца li ekan, qaranglar. Bularimizni mana orqasida ranglari ham bor, ko'rasizlarmi? U ham вообще sovuq, bilasizlarmi, qizlar? Shunaqa zax, ani nima deydi, sovuqda, xullas, bir so'z bilan aytganda. O'shaning uchun shunaqa qalin qalin kiyim kechaklarimizni olsanglar, pijamalarimizdan uy ichida mazza qilib kiyib yurasizlar. Mana bunaqa xalatlarimiz ham kelgan, qizlar, issiqqinalarida, ko'rasizlarmi? Yupqaroq kiyib yurgan bo'lsanglar ham, pijama shuni ostidan kiyib olsanglar или лямка larni ustidan shuni tashlab olsanglar.